tavsiye qilaman bu kanalda harma o'yinlarni, barcha o'yinlarni ko'rsangiz bo'ladi. Hattoki bu kanalda kulgili o'yinlar ham bo'ladi. Kulgili narsalar, kulgili karuchi kulgili hamma videolarni ko'rib tomosha qiling va bu kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Har doimgidek sizlar bilan men Hacker Gamer kanali bo'ldi. Sizlar rahmat meni o'sha qilib shuncha nima qilganlar uchun. Mana podpischiklarim ham ko'payapti. Like'larni ayamasdan bosyapsizlar. Shunga ham rahmat. Albatta bu kanalga obuna bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz har kungi videolardan bexabar bo'lib qolmaysiz. Burus 100 000 ta obunachisi bor ekan. Bu kanalga men ham obuna bo'lib qo'ydim. Sizlar ham albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan har doimda Hacker Gamer kanali bo'ldi. Bu kanalning manzili esa har doimgidek Apple Store'da bo'ladi do'stlar. Xayr.